Xato bo'lsa xatoda, jonim. Kunning bir daqiqasi, har soniyasida men istaganday muomala qilsang, menga yoqadigan ishlarni qilsanggina sevib qolmayman-ku. Sen meni baxtli qilishingni sevaman. Menimcha, haqiqiy muhabbat shu bo'lsa kerak. Meni xafa qilsang-da, ranjitsang-da, menga yoqmagan muomala qilsang-da, seni sevaman, Nafas. Nafas. Men seni xatolaring bilan, gunohlaring, nuqsonlaring bilan qabul qilganman. Qabul qilganimsan. Sen meni xatolarim, gunoh u nuqsonlarim bilan qabul qildingmi? Albatta qabul qildim. Kemtiklarimiz bo'lsinki, bir-birimizni to'kis qilaylik. Xatolarimiz bo'lsinki, to'g'rilarni birga topaylik. Ama dön desem, seviyorum seni, gel desem, seni nasıl